Ye, rahmat, rahmat, rahmat. Kunni kun demay, tunni tun demay, hammani problemasini hal qilishga tayyorman. Iye, tinchlikmi? Assalom, rais buva, ezgulik ulovchi buva, bizda uyda свет o'chdi, ko'rgilik, yordam bering, o'rgilik. Kechasi свет nima qilasan? Hammasi qorong'ida zo'r-ku. Hazil, hazil, hazil. Bizda свет bor-ku. Nima senda yo'q? Puli yo'qda. Bilarkansan, pulni to'la. Ash pulga chiqdim. Hamma problemani hal qilib beraman dedingiz-ku boya. E, baraka topkur. Seni problemangni hal qilib beraman dedim. Pul beraman demadim senga. Bir din ekansan, o'l, hamma problema pulda-ku. E, sen ustingdan yozaman, bermaysanmi? O'l, sassiq. Voy, bu buncha shallaqi bu. Alo. Alo, rais, uyingiz issiq ekan a? Ha, issiq. Kim bu? Ha, bizniki sovuqdan muzlab qoldik. Astag'firullah, astag'firullah. Uyda yosh bolalar bor. O'zingiz issiq uyda o'tiribsiz. Bizni o'ylamaysizmi? O'zi endi saylandim-ku, opa. Hali успеть qilmadim. Uyingizda gaz bormi? Bor. Gazingizni puli bormi? Bor. Unda nega isinmayapti ekan? Katyolim buzuq, o'shaning uchun ishlamayapti. E, bilarkansiz-ku, opa, sababini. Bilaman. Katyolni almashtiring boshqasiga. E, pensiyamni qaysi biriga yetkazayim? Pul kerak menga. Opa, men raisman. Bank emasman. Lekin bitta yechim bor. O'rikzor Story Gold ro'parasida, opa, Ubay degan bino bor. U yoqda Siroj Premium degan eng оптом narxlarda santexnika sotadigan do'kon bor. O'shanga boring, kafolati bilan eng sifatli katyol santexnikalarni sizga beradi. Ha, bo'pti. Endi kiritasizmi meni? Qayerga kiritaman? Temir daftarga-da. Opa, sizda hamma narsangiz yetarli-ku. Temir tersakda mana kamchiligim bor-ku. Opa, temir degani temir tersak degani emas-da. Bular hammasi bo'vog'incha, rais. Undan keyin ishi yo'q biz bilan. Ey, yo'qallaring, sfe senlarga. Tavba qildim ey. Rais buva, Ha? kechasi bachalarni pampers tugab qoluvdi. Men nima qilay tugagan bo'lsa? A, problema-ku, yordam qiling. 3 marta tug'ding. Bor, tug'dirganingga ayt. Erim Rossiyada, erim bo'lib turib yolg'izman, bachalarim yetim qolgan. O'chiring. Sen to'g'ri gapirganingni hech kim tushunmaydi. Yana bechorani yoqasan menga. Ana ko'chadagi xotinlar aytdi, sal bechorani yoqsang pul beradi dedi. Ha, shunaqami? Ha, Bir minut. Hozir qarab tur. bug'da tezlashing. Qo'lingni tutdi. Bering qani. Ma. Buni nima qilaman? Sanga o'xshaganlarga bu. Endi deng. Ha, shunaqami? Bir qo'li ustingda siz ham. Mana Nima qilaman buni? bolalarimdan qolgan sekin pampersni ochasizda, ustiga manani yopib qo'yasiz. Yeding, rais.